Mesela 2018 diye yine ne? 2018 Noyabr'da işler çıkarılıyor neke. Süşlerden sonra gelen dostlarımız abunatçılarımız için bana 2020 yılda işler çıkarılıyor. 4000 kilometre yürüyen Torunç Bey Saftamat Karopki. Dostlar navbatda isparkimizi göresine 2015 yılda işler çıkarılıyor. Yürüyene kaç yedi ki? 123. 123 mi yürüyen? İlk Nexia'lardan sonra gelen dostlarımız için bana şurasılar aslında rengi ok. 2005 diye yine ne? 2005 yılda işler çıkarılıyor. Az dostlar navbatdagi Matiz pozitsiya bo'yicha MX mana bunisi 2012-yil ishlab chiqarilgandi. Assalomu alaykum, barakot uskanalarga xush kelibsizlar do'stlar. Sizlar bilan yangi video roligimda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun hafta kuni yakshanba. Farg'ona avtomashina bozoridan bo'ladi video roliklarimiz. Qo'ldan kelgancha sizlarga video roliklarni syomka qildim. Egalar ruxsat bergan, sizlar so'ragan avtomashinalarda albatta videoyimiz qiziq bo'ladi. Yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida. Ushbu mavzu qiziq bo'lgan do'stlarga, qadrdonlarga podelitsiya qilib qo'ysalar ham biz bundan juda ham xursand bo'lamiz azizlar. Hamda sizlarga yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik tilagan holda videolarimizni boshlaymiz. Qadrdonlar, navbatdagi keltiramiz ko'rasizlar 2018 deya yil, ne? 2018 noyabrda ishlab chiqarilgan ekan. Yurgani qancha? Minusni boshlagan. 2019da yurishni boshlagan mashina. Yurgani qancha hozir? 70 ming. 70 ming kilometr yurdik 2019-yildan beri. Salonni ko'rsangiz, salonimiz lüks. Ko'riga bor ekan, nadyojni yaxshi ko'ring, chexol, davatskoy, bar bor, audio tizimi o'ziniki. Tablo 2018-17 dan chiqishni boshlagan tablosi, orqasi tonirovka qilib berilgan. Pultmutlari yo'q-a buni aka, yo'q. Pulti bormi? Yo'q, pulti yo'q. Motor holatlari yaxshi. Yog' yemaydi. Hadoylari? Yaxshi. Zo'r. Hadoylari behijolat, yaxshi holatda. Delkor akkumulyator. Aptekada dori tashigan dori. Aptekada dori tashigan. Og'riq yuklanmagan. Yo'q, yo'q. Og'rinmagan. Italyan ski injektor metan qo'yib berishgan ekan. ABS konditsionerlari bor, akkumulyator yaxshi. Boshni urinmagan deyaptilar ekan. Holasini orqasini bir ko'rsatamiz, holati yaxshi. Ustali temir metani bor bu yerda. Aptechka agini tushitil degan jihozlari ham bor ekan bu. Egalaridanligini isbotda desa ham bo'ladi. Mana kirish tamkiratlari bor. Kiraskalari toza, aka. 100% kiraskasi toza. Birinchi qo'l o'zlaringiz salondan olib minganlar. Bu narxini qancha aytyapsiz, aka? Bo'ladigan qilib aytaylik. Bitta eshitgan odam pul sanab oladigan qilib. 97. 97 ga beramiz. Yo kam bormi? Gaplashamiz. Ozroq kamini qilamiz, ustida bo'lsa imkoniyati bor. Siz buni kanalingiz uchun bor. Xudo xolasa bizning kanal uchun skidkalar bor. Aka, buni yarim pulimiz naqd bo'lib, qolgan variantlarga bo'lsa imkoniyat qilamiz, yo'q faqat naqdga sotamiz. Biz sotdik, pul kerak shuning uchun. Pul kerakligi uchun sotilyapti do'stlar, shuning uchun barterga ham so'ramadim, faqat pul kerak deyaptilar aka. Egalaridan generallik qilib beramiz aka dokumentiga. Generallik imkoniyati bor. Bog'lanib sotib olishlar mumkin do'stlar, xudo xolasa jentira olaman degan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Do'stlar, yana bitta jentira, rangi oq, 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Holat yaxshi, tumanilari bor. Demak, pozitsiya bo'yicha 2 bo'lyapti. Ikkinchi pozitsiya. Balon holati yaxshi, pozitsiya bo'yicha 1 ekan bu. Salonimiz lüks. Ko'rigi bor, chexol, zavodski o'ziniki, bar bor avtomashinada. Audio tizimi aytib turibdi. Yurganini bir ko'ramiz, 68 ming kilometr yurgan. Injektor italyanski, metani bor mashinani. Buni motor holatlari yaxshidir ekan, yangi mashina. Bir so'rab qo'yamiz. Bot mana italyanski metanda reduktorini ko'rishimiz mumkin. ABS konditsioneri bor, akkumulyator holati yangi, yaxshi holatda. Motor hadoylari yaxshimi aka buni? Yaxshi, motor ochilmagan 68 ming yurgan, ustali temir metani. Kiraskalari qanday aka? Alan kuni ichdan kiratlari zapaspanoni. Bor, chap tomon, shopir tomonda kiraskasi bor. Polni sepilgan yoki petnocha? Petnocha. Petnochasi bor aka. Narxini qancha aytyapsiz endi aka buni? 1000 dan chi beramiz. Nech pulni? 9 mingdan. 9 mingdan kam bor. Bir 8 yarim atrofida gaplashamizmi aka buni? Yo'q. Naqd pul bo'lsa, ichcha qo'shishadi. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan narsa bo'lsa-chi? Yo'q, variant. Imkoniyati yo'q, faqat naqdga sotiladi. Faqat naqd ekan, barterga imkoniyati bor aka. Devo mashinalari bo'lsa aloqaga chiqishlari mumkin. Generalni beramiz-a dokumentiga. Afarmeniyaga sotiladi.
Fakat efendim beni. Bolam görüsülerinizde kuldan kiyince malumatlarını verişke hareket kıldım. Kobilt tozra yürgenden sonra yan abonacılarımız için bana 2019 yıl 12 mi yürgen değil mi ki? 12 mi yürgen? 11. ay. Ve çıkan. Pozisyon bu için ikinci peşte salonumuz lüks. Salon geçinirse kalınmayan eken. Yorunmadan 12.465 km yürgeni. Öne katta geldi. Orkasını açıp yedik. Salon geçken bakayım. Uyardır kalınmayan. Salafanlar bile durup da. Motorlarımı görsetemiz. Motor halat ya şu zavuttaki. Gazam koyulmayan eken. Hoş ne gel. Biz kendi saniyeleri bu aradan enerji. Akümülatör. Şu halatta. Ana oşlar qilyam gap bo'lyapti mana. Nomra olingan mashinaga. Zapas balon, balon kunish ta'mirotlari, hamma narsasi o'zini o'rnida. Turishimiz bilan. Zilgan qirilgan joylari ham yo'q aka buni top-toza. Toza. Narxi necha bu? 9800 dan shu beramiz. 9800 dan kamini qilib beramiz. Variantga yo bank yo'li bilanmi? Bank qilib beramiz. Generalni beramiz. Dokumentda muammosi yo'q. Barterga? Barterga imkoniyati bor. Bog'lam ko'rasizlar, ikkinchi pozitsiya ko'pilt olmoqchi bo'lgan do'stlarimiz. Aziz do'stlar, Gentra'ni qorasidan so'ragan obunachilarimiz uchun mana 2015 yili zavoddan, 2016 yili salondan chiqqan Gentra yurgani qancha aka buni? 15000 km yurgan xolos. Yubni ochib beray aka. Kalit. Kalitdanmidi? Balonlari yaxshi holatda ekan. Continental deymiz o'sha. Zavod baloni. Bo'ldi-ki. Kalitini ham berib yetishdi. Salonimiz lüks. Poli bor, ko'rigi bor, chexol zavodchi o'ziniki. 15-16 mashinani 15000 yurganini ko'rsatib beramiz mana 15916000 bo'lib qopti. Agar sizda bar bor radio tizimi o'ziniki zavodskoy. Holati. Kraskalari toza aka buni. Kraskasi toza. 15000 yurgan motor endi. ABS bor, konditsioner. Bor avtomashinada. Gaz qo'yilmagan ekan. Akkumulyatori yaxshi holatda. Endi orqasini ochib, orqasini ko'rsatib beramiz. Gazi yo'q deyaptilar. Hop, ana. Bitta hamma komplektda ko'rinyapti. Damkirat, balon kirich, zapas balon deganda emasdi. Tozalash. Tozalash uchun narsalar bor ekan. Aka, buni narxini qancha aytyapsiz endi? 10500 dan kamini qilib beramiz. Tinchlik beramiz. Birinchi bozormi yo narx ko'rdimmi aka? İkinci bozor endi. Narx ko'rgan bo'lsa, yaqinroq aytsa, kecha bitta so'rovdi bor, so'ragan aka. Endi 10.5 dan kam bo'lsa, 10 dan o't beramiz mana aka. 10.5 ming dan o't beramiz. Yarim pulimiz naqd pul qolgan nasiya bo'lsa-chi aka? Bank orqali. Bank orqali bo'lsa, ilojisi bor. Barterga? Barterga yo'q. Barterga yo'q. Barterga bu bo'lmaydi. Bu bo'lmaydi. Pulga sotiladi bu. İmkoniyati bor, generalni qilamiz. Generalni imkoniyati bor. Do'stlar, bog'lanib ko'rasizlar. Xudo xolasa kecha obunachimiz qora rangdagi Gentra'ni so'rovlar, mana bog'lanib ko'rishlari mumkin. Lasetti'lardan kutgan obunachilarimiz uchun mana rangi oq, 2011 yilda ishlab chiqarilgan Lasetti'ni ko'rasizlar. Yurgani qancha aka buni? Baloni yaxshi ekan. Qancha? 210000 km yurgan. Pozitsiya bo'yicha 1 bu. Chiqilinganda endi. Salonimiz lüks, poli bor, chexol zavodskoy bar bor, audio tizimi. O'ziniki. Boshqa o'zgarishlari yo'q, old orqasini ochib bir ko'rsatsak. Kraskalari qanday aka buni? Bosh qanotida bor. Bosh qanotda? Bor. Petnosi bor-a? Yo'q, qanot polni sepilganmi? Yo'q, usta aytdi, mana shundan bog'ladi. Ha, mana shundan bog'ladi. Petnosi bor. Qo'ygan joyi toza. Elektroniklari ishlaydi aka? Ha, ishlaydi. Yustali temir metan. Zapas balonimiz 1.5 marta tushgan, balon kunish ta'mirotlari o'rnida. Motor yog'yamaydi aka, yaxshimi? Hadoylari? Zakoni. Zakoni, behijolat. Bu sizlarga tirikchilikmi aka, dehqonchilikmi?
Dehqonchilik. Dehqonchilik o'zidan mingan mashina. Kimlardir yaxshi, ABS bor. Konditsioneri ishlaydi, o'zlari nomlarida. Ikkinchi pakadagi nima ekan? Ha, to'g'rimiz, yog' yemaydilar, hadoylar yaxshi. Narxini bilasiz aka buni. 7800 dan tushib beramiz. 7800 dan tushib beramiz. Kam qancha aka? 7.5 lik bo'ladi. Narx ko'rdim bu aka? Yo'q. Narx ko'rmadi hali. Mahallada boshlab turib bu kim narx qilmadi? Yo'q. Endi birinchi marta bozorga kechdim. Bog'lanib ko'rasizlar, egalaridan aziz do'stlar yo'li bilan qilib qo'yib berishadi. Aka, buni variantga, nasiyaga imkoniyati bormi yo narxga sotamizmi? Faqat narxga. Almashtirsangiz. Labo mabo'yi bo'lsa, labolar bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan holda almashtirishimiz mumkin. Xudo xolasa bog'lanib, savdolashib sotib olishlar ham mumkin aslida. Xudo xolasa egalaridan yo'li bilan qilib qo'yib berishadi. Telefon nechta birlardan so'ragan do'stlarimiz uchun mana ko'rasizlar aslida rangi oq 2005 deyaylini 2005-yil ishlab chiqarilgan. Yurgan qancha buni endi? 392 000 km yurgan ekan. Prostoy ekan bu. Rossa prostoydan ekan. Ko'rigi bor, poli bor avtomashinada. Chexoli sidinaniki zavodski o'ziniki, audio sistema Pioneer. 392 000 bosib o'tgan masofasini ko'rishimiz mumkin. Onun orqasini ochib bir ko'rsatamiz. Salonda boshqa o'zgarishlari yo'q. Buni kraskalari qanday aka? Betnolari bor-a? Kraskasi toza. Betnolarni ko'rsatib o'tamiz. Pulti mediger, ejiger yo'q yopadiganmi? Gidrolikasi ham yo'q, prostoydan ekan. Kimlardir holati yaxshi, motorlari yaxshimi, yog' yemaydimi aka? Yorasi o'ti yo'q-a? Hadoylar. Yaxshi, ikkinchi pakadagi metan ustanovka qilib bergan aka. Betnolari qaysi tomonda endi aka bir? Nima qilib aytib o'tsak. Ha, mana shu yerda bor. I bo'ldi. Yana dag'itadi. Nari tomonda xuddi shu yerda. Udariyap kraska bo'lgan joyi yo'q aka. Udariyap kraska bo'lgan joyi yo'q aka. 100 talik temir baloni bor. Zapas balonimiz. Ko'rsak, mana shu yerda ham kirat o'rnida. Orqalar ro'zor kullab qo'ygan ekan. Kraska tez peshdi, lekin yaxshi holatda. Bu narxi qancha aytyapsiz aka? 5000. 5000 aytyapsiz, kam bu. Bu narx ko'rdimmi yo birinchi bozorimi aka? Birinchi bozor. Endi chiqib turibdi. Narxiga yaqinroq aytaylik, so'ragan bo'lsa sotib olamiz aka. Yo'lida qilib. 5000. Ha? 5000. 5000 ga beramiz yo kamini qilib beramiz. Bozor deb. 2000 pulimiz bo'lsa qolgan narsa variant qilib beramizmi aka buni? Yo faqat narxga sotamiz. Narx bo'lsa yaxshi. Narx bo'lsa yaxshi. Almashtirsak qana mashinaga almashtiramiz. Barterga ti. Tirikchilikmi sizlarga aka? Sizlar shu ishidamisizlar yo? Yo'q. Endi olib chiqdilar. Ha, endi olib chiqishibdi. Dehqonlardan ekan do'stlar. Bog'lanib ko'rasizlar, akam narxini aytdilar, yo'lida qilib kelishtirib beradilar. X3lardan so'ragan do'stlarimiz, obunachilarimiz uchun mana 2020-yilda ishlab chiqarilgan 4000 km yurgan 4-chi pasi avtomat korobka. Gazi bormi yo'qmi? Gazi yo'q. Gazi yo'q. Benzinda avtomashina. Sakadiskada. Musiqa pasaytirib qo'yamiz. Salonimiz lyuks ekan. Mejigal putlari bor. Ko'rigi va chexol zavodski o'ziniki avtomat korobka aytib o'tdik. Qo'llanma kitobchalari. Boshqa o'zgarishlari yo'q. Oldi orqasini bir ko'rsatsak, gazini yo'qdilar. GK2 yangi motor. Rangi. 1.5 avion motor, ABS konditsioneri bor, akkumulyator holati yangi, yaxshi mashina. Pulti nima jigardi, ha? Jigar pulti bor. To'rtta yumshoq balon qo'yilgan mashinaga. Orqa bagajdan ko'rsang, mana nimcha aptechka. Agini tushitilgandek hamma narsasi bor, zapas baloni. Tushmagan balon kirishdan kiratlar o'zini o'rnida. Narxini qancha aytyapsiz do'stim, oxiri? 10 ming not beramiz. Birinchi bozormi yo narx ko'rdimi bu? Birinchi bozor. Endi chiqib turibdi. Endi chiqdi. 10 mingdan kamini qilib beramiz. Yarim pulimiz naqd bo'lsa qolgan narsaga qilib beramizmi? Faqat naqd. Almashtirsangiz. Barterga imkoniyati bor. Barterga sharoiti bor ekan sizda. Bog'lanib ko'rasizlar, akamiz yo'li bilan qilib qo'yib beradilar, Alloh xolasa. Sparklardan so'ragan do'stlarimiz, obunachilarimiz uchun do'stlar, mana Spark avtomashinamizni ko'rasizlar. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha do'stim? 140 000. 140 ming yurgan, benzinda 155-70 lik balon qadalgan, baraban diski 14 lik. Birda tashqarisi 2 qilib qo'yilgan, salonimiz bir litcha qolgan shu. Massarobga oyna ko'tarishlarimiz, poli yo'q, chexoli yo'q. Yurgan haqida aytdik.
Bunu kirasiyalar da olsam ben ki? İki kanat, iki de eşiyle beş nasıl olsam. Başka kanat, eşiyle. Ha, nere kanat? İki de eşiyle. Eşiyi bu tamamda. Bu tamamda kanatınız, nereye tamamda? Eşiyle de kirasiyası var ki. Kereski, ben doğru enerji akümülatör. Gidirelkesi bor xolos, hafiz kendisinin elleri yok odan, gaz koyulmayan maşineye. Teknik haletleri yaxşı mı bunu? Teknik haletleri? Motor hada oyları yaxşı, benzinde yürgen maşine. Zapaskerleri düşmeyen. Bu trikçiliği mi kesin neydi, kontiliği mi? Trikçiliği mi? Kim ye trikçiliği ki? Balon külüş demkiretleri zapas balonu düşmeyendi lakin. Kastanir ofka kılınca. Narx kança eke bunu? Narx. Bunu 4800'den şu verin. 4800'den azır ofkan bu. Bunu bazarı bu nerse verdim eke bunu ya indi mi? İndi. Birinci bazarı. Birinci bazarı. Hala narx bu mu? 10. yıl eke. Bunu fakat narxçı satayımız mı ya? Barterge variant kim ki onu yata bu mu eke? Barter kılamız. 1-2 ayı. Variant ki olsa 1-2 ayı etmeye koyanca ayı. Kim ki onu yata kılınır. Dokumenti generalini verir orada eke. Uzumuzda biter. Falan körəsilə əz dostlar, xuda xolasa avtomobilini yolu bilan qılıb imkan dərəcəsində qılıb verişər. Telefon dostlar, növbətdən Sparkimizi görəsilə 2015-ci ildə işləb çıxarılğan yürgəni qança idi aka? 123. 123 min yürgən egələrindənmi ya tirikçilikmi aka sizin? Tirikçilikdən. Tirikçilikdə akamızə tirikçilik ekan 185 65 lik balon qoyulğan 14 lik diskəyə. Yürgənni aytdıq, pozisiya boyunca ikinci pozisiya bu? Ha, ikinci pozisiya salonumuz. Lüks poliçi hol körüleri var, bar bar hafta maşinede. Audio sistemi, yani hiç audio sistemi koyuş yeniyken. Hop kendi senelere bak, kendi senelere işleydi mi ki bunu? Deflektörler açı roliyden koyun yani küçük ki. Rul var, ruldeyken hop gelen ben telefonu bilen belki işleydi mi ki? Yok, bu pasajı net kılış gerek. Sinyal bilen işleydi. Belki... Sinyal bilen işleydi. Kamera var, orkası oldu. Ha, oldu orkanı siyumke kılıydı ya. Kamerası var. Motor haletleri yakışın teknik haletleri. Hada oyları. Kötü motordan eken ABS kendisinin elleri bu aradan. Saprafkesi aldığı koyup ikinci bekeliğine redüktör koyulunca. Medanı temir ha eken. O putları. Mecigar. Mecigar. Mecigar'da nakil ekesi yapıştırıp öyüşüptü. Orkası Mersi 222 stofar ala. Navarro Çinli yubka koyulunca. Zadni kamerası bor, Pioneer kalonka, temir metan, zapas baloni bor, beriladi aka. Kirasiyalar qaysi tomonda aka buni? Mana shu yerda petno bor. Mana shu yerda petnochasi bor. Oldi va orqa qanotlarida kichkinadan petnochalari bor. Narx qancha aka buni? 6000 so'rayapman, kami bor. 6000 so'rayapsiz, kami bor. Narxini kelishtiraylik aka buni. Oq bo'lganda turmasdi. Bilaman, bu turmasdi oq bo'lgan. Oq bo'lganda summa turmasdi aka. 6000 dollardim agar oq bo'lgan. Oq bo'lganda. Kamini qilaylik aka buni. 6000 so'rayapsiz. 6000 so'rayapsiz, kamini qilib beramiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan nasiya variant bo'lsa imkoniyat qilamizmi? Imkoniyati bor. Barterga barteri ham sharoiti bor aka. Dokumenta muammosi bo'lmaydi, generallik qilib beramiz aka. Generallik imkoniyati bor. Hammasiga imkoniyat bor. Bog'lanib ko'rasizlar-da, xudo xolasa akam yo'li bilan qilib beradilar. Spayklar yangisidan 2020 yilda ishlab chiqarilgandan so'ragan obunachilarimiz uchun ko'rasizlar 1000 km yurdi deya aka buni. 1000 km yurdi, gaz yo'q, ABS kondisioneri bor avtomashinani, enerji akkumulyator. Yaxshi holatda buni chizilgan, qirilgan, bukilgan joylari ham yo'q. Toza mashina, baraban diskada, optimal balon qo'yilgan baraban diskaga. Salonimiz lüks ko'rib tashalgan ekan, jihozi zavodski o'ziniki. Andi sistem o'ziniki, o'sha yangicha tablosi bor. Salonda boshqa o'zgarishlar yo'q. Ko'ramiz, metani yo'qsa, endi zapas baloni, balon kulishlarini ko'rib beramiz. Mana, balon kulish ta'mirotlari zapas baloni tushmagan. Buni narxi nechta bo'ladi aka? 7200 dan ozroq kamini qilib beramiz, ha? 7 ni pastda gaplashamizmi yo? Yo, o'sha yaqinlashtir. Yaqinlashtir.
Yarın pulumuz naqd bo'lib qolgan nasiya variant bo'lsa qilamizmi aka? 15 gün bir oyga nasiyaga berishimiz mumkin. Faqat 3-4 oyga variantga bera olmaymiz. Barterga qanday mashinaga imkoniyati bor aka? Farqi qanday? Farqi yo'q, barter yo'q. Devo mashinalar. Devo mashinalar bo'ladigan bo'lsa imkoniyat qilinadi. Dokument tamom bo'lsa bo'lmaydi, generalni beramiz aka. To'liq ma'lumotlarni berdim, xudo xolasa do'stlar, faqat bog'lanib sotib olishlaring qoldi xolos. Sizlardan so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, mana Matiz navbatdagi 2009-yil ishlab chiqarilgan MX pozitsiyada va prostoyga o'xshab turibdi. Balon holati yaxshi prostoy aka bu. Ha, prostoy aka. Gidravlikasi ham yo'q edi. 217 000 km yurdi. Poligi bor. Chixol bor avtomashinada. Avtomashina kraskasi toza aka. Motor texnik holatlari yaxshimi? Motor texnik holatlari yaxshi deyaptini. Ochib ko'rsatamiz. Pulini so'ramadim hali. Atlant akkumulyator yaxshi holatda yangi. Şu Euro'ya çıkanlardan eken kendisyenleri bu arada. Şütelik motor, hada uyları, yakışı diyebilirler. Eken kendisyenleri işledin bunu. Orkasını aç oramızı mı? Tekrar ettireyim orkası. Metan koyulmayan hiç o neyin? Metan koyulmayan. Dehqon mingan mashina mana egalaridan do'stlar. Zapas balonimiz yetib olgani yetadi. Kraskasi toza, butun mashina. Narx qancha aka buni? 4000. 4000 so'rayapsiz, kam bu. Mahallada mashina purish u bukim narx qilgan joy bo'lmadimi aka? Hali u bo'lmadi. 3.5 da atrofida gaplashib olamizmi? Kelishamiz. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan nasiya bo'lsa-chi? Bank qilib beramiz. Faqat bankdan imkoniyati bor ekan. Barterga. Barterga damazi bo'ladigan bo'lsa, barterga imkoniyati bor. Generalni beraveramiz aka. Generalni imkoniyati bor. Azizlar bog'lanib ko'rasizlar, xudo xolasa akam yo'l bilan qilib beradi. 9-yil ishlab chiqarilgan Matiz navbatdagisini ko'rasizlar, do'stlar. Qora buferda o'sha prostoydan aka. Balon holati yaxshi. Yurgani qancha aka buni? 360 000 yurgan. O'zlaringiz mingasizlar buni aka. Bir qo'l minilgan mashina. Salonimiz ham prostoy ekan. Avtomashinada 368 000 yurgan audio sistema. Bor avtomashinada video registrator ham bor ekan. Xo'p, boshqa o'zgarishlar ko'rinmayapti. Kamchilik yo'q. Politsiya xo'r to'shakchalarigacha bor ekan. Faqat minish kerak mashinani, bitta ozroq qashqasi bor ekan. Motorlari yaxshi buni. Texnik holati delkor. Motori ilk holati yaxshi deyaptilar. Ikkinchi pakanlari metan ustanovka qilingan ekan. Gidravlikasi yo'q avtomashinani. Zavodskoy bo'lmagan. Orqasini ochib berib ko'rsatib berardim aka orqalari. Mana 65 talik temir metan orqalari butun. Zapas baloni yo'qmi aka? Yo, beramizmi kelishib olsak? Yo'q, zapas. Bori shu, ha? Bori shu. Narxi nech pul aka? Yaqinroq aytinglar narxiga, faqat eshitgan odam sanab o'radigan qilib. 4000 dan o'tib beramiz. 4000 dan ozroq o'tib beramiz. Bozor minnasa berdimi aka? Yo, endi. Endi. Avtomashina egalaridan sizlar 4000 dan kamini qilib beramiz deyapti. Texnik holatlari haqida to'liq ma'lumot berdim degan umiddaman. Barterga qana mashinaga barter qilamiz yo naqd pul sotamizmi aka? Nexus Cobalt-ga. Nexus yoki bo'lmasam Cobalt-da bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan holda barterga imkoniyati bor. Bog'lanib ko'rasizlar sizlar, xudo xolasa yo'li bilan qilib berishadi. Aziz do'stlar, navbatdagi Matiz pozitsiya bo'yicha MX mana bunisi 2012-yil ishlab chiqarilgandir egalari. Yurgani qancha edi aka buni? 168. 168 000 yurgan oldini ochib yuborish ko'rsatib beraman aka. Texnik holatini bir ko'rsatib beramiz-da aka. Bori shu, narxini aytamiz, ma'qul kelgan oladi. Motor dechini bu yoqtiradigan joy, delkor akkumulyator. 3-tali motori bor, gidravlikasi bor, konditsioner. Bor ekan avtomashinada, ikkinchi pakanlari metan ustanovka qilingan. Texnik holati yaxshimi aka buni? Zo'r-a, o'zingiz mashinangiz 3-chili. Yo'q, o'zim. O'zingiz mashinangiz, pedallar xrom qilingan ekan, polichi xollari bor avtomashinani, tablolar terilgan. O'zimniki aka, o'zimniki. O'zingiz mashinangiz-a? Kraskalari qanday aka buni? Oldida petnosi. Oldida petnosi bor. Qanatda kapotda? Yo'q, bitta. Qanotda yarim. Bas qanotda yarimida petnosi bor xolos. Konditsionerlari ishlaydi? Ishlaydi. Ishlaydi konditsionerlari bexijolat. Bar bu avtomashinada audio sistema tablosini terilganini aytdim. 168 000 km yurgan.
Orqalarini ochdik, bir ko'rsatamiz. Mana orqasi. Shaffof metani bor ekan, balon kirish damkiratlari. O'rnida. Narx qancha ekan buni? 4300 deyapti, kam bu. U bugun narx qilmadim buni ekan. U bugun endi to'rt pastda gaplashamiz buni. Yo'q. Atrofida. Tepas. Tepasida. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolgan nasiya variant bo'lsa, faqat naqdga sotiladi. Almashtirishimizchi? Kelishaveramiz. Barterga imkoniyati bor. Damas bo'lsa. Damasi bo'lsa barterga imkoniyat qilamiz. Generalni beramiz, dokumentda muammosi bo'lmaydi, aka. Yo'q. Bog'lanib ko'rasizlar, xudo xohlasa to'liq ma'lumotlarni berdim degan umiddaman. To'liq bilan qilib berishadi akalarim.